Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Ana. Quyidagi darvozamiz Qo'qon shahriga kelib o'rnadi. Judayam ko'rkam, богатый variant. Samarqand fasonni ajibari degani. Ha, mana bu стойка larga juda yarashimli bo'lib chiqdi. Xudo xohlasa, kimga yoqqan bo'lsa, заказ beraverasiz. Зубер lari зубер, замок lari зубер замок, ochilib yopishlar ravon, orqasi tekis, гладкий. Arka ochilib yopiladi. Ha. Так. Juda yaxshi. 5 ta запас замок i bor. Kaliti. Xudo xohlasa, ishga, sifatga 5 yil garantiya. Краска si, metali chirimaslikka, ko'chmaslikka, Xudo xohlasa, xizmatini o'taydi.